Barcha joyda bo'lgani kabi Toshkent viloyatida ham jamiyatning asosiy bo'g'ini bo'lgan yosh avlodni qo'llab-quvvatlash, ularning huquq manfaatlarini himoya qilish, ma'nan yetuk hamda jamiyatning faol vakillari sifatida tarbiyalash yo'lida tizimli ishlar olib borilmoqda. Xususan, kuni kecha Nurafshonda shahar hokimi, sektor rahbarlari ishtirokida tashkil etilgan Nurafshon oqshomlari nomli uchrashuv mazkur ishlarning mantiqiy davomi bo'ldi. Bu haqda Toshkent viloyat hokimligi axborot xizmati xabar beradi. Tadbirda shahar yoshlari gulxan atrofida jam bo'ldi. Unda yoshlik sururiga xos mushoiralar, turli qiziqarli o'yinlar, bilimdonlar bellashuvi tashkil etildi. Uchrashuv yakunida faol o'g'il-qizlar esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi.